Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda uzum sirkasining foydali xususiyatini sizlarga aytib o'tamiz. Demak, uzum sirkasi ich ketishini, qon ketishini to'xtatadi. Tashqaridan qon ketishiga surtiladi, shishlarga bog'lanadi, balg'amni ko'chiradi. Sirkani ichish, surtish shishlarning yoyilishiga, bo'shashishiga xizmat qiladi va gangrenani to'xtatadi. Olovda kuyganga sirka bilan xo'llangan junni jarohat ustiga qo'yilsa, har qanday doridan tezroq foyda qiladi. Sirkani oltin gurgut bilan aralashtirib, bo'g'in og'riqlariga surtilsa foyda qiladi. Sirkani achchiq tosh bilan aralashtirib, suviga g'arg'ara qilinsa, og'rigan, qimirlagan tishlarga foyda qiladi. Sirkani qizdirib, quloq hidlanganda bug'latsa foyda qiladi. Bug'ga quloq tutiladi. Sirkani quloqqa tomizilsa, quloq g'uvillashiga foydadir. Tikka nafasga qizdirib ichilsa foyda beradi. Medani oshlab tozalaydi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.